Assalomu alaykum, hurmatli tumanimiz fuqarolari, aziz vatandoshlar. Xo'jaobod tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan mutasaddi idoralar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda huquqbuzarlik va jinoyatlarni barvaqt oldini olish mahallalarda, jamoat joylari va ko'chalarda fuqarolarimizning xavfsizligini ta'minlash, jamiyatimizda huquq tartibot mustahkamlash borasida doimiy ravishda kechayu kunduz tadbirlar olib borilmoqda. Xo'jaobod tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan amalga oshirilayotgan barcha tadbirlar muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning ichki ishlar organlari oldiga qo'ygan vazifalardan kelib chiqib 2021 yilning 29 noyabr kungi O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasida talablari asosida jinoyatchilikka murosasizlik, fuqarobay, mahallabay, xavfsiz xonadon hamda xavfsiz hovli tamoyillari asosida olib borilib, bir qator ijobiy natijalarga erishilmoqda. 2022 yilning 5 oyida tumanimizda kriminogen vaziyatning barqarorligini ta'minlash borasida amalga oshirilgan ishlar, erishilgan natijalar bilan sizlarni tanishtirsam. 2022 yil 5 oy davomida o'tgan hisobot davrida tumanda jami sodir etilgan jinoyatlar 148tani tashkil etadi. Mazkur jinoyatlarning 97tasi, ya'ni 65.5% ichki ishlar organlari tomonidan olib borilgan tezkor profilaktik tadbirlar davomida xodimlarimiz tomonidan aniqlangan jinoyatlarni tashkil etadi. Bularga misol qilib, diniy ekstremizm bilan bog'liq 6ta, yo'qotlik bilan bog'liq 6ta, hujjatlarni qalbakilashtirish bilan bog'liq 19ta, mablag'larni noqonuniy o'zlashtirish bilan bog'liq 10ta, poraxo'rlik bilan bog'liq 5ta, ma'muriy nazorat qoidasini buzish 3ta jinoyatlarni keltirishimiz mumkin. O'tgan davrda jinoyat ko'chasiga adashib kirib qolgan 126 nafar fuqarolarimizni 53 nafari ijtimoiy foydali mehnatga jalb etilmaganliklarini oqibatida 20 nafar ayollar, 53 nafar yoshlar, 32 nafar hech qayerda o'qimay, ishlamay yurgan yoshlar, 6 nafari muqaddam jinoyat sodir etgan shaxslarni tashkil etadi. Shu bilan bir qatorda ta'kidlab o'tish lozimki, tumanimizda jinoyat sodir etganlarning 69 nafari bevosita tumanda doimiy yashovchi fuqarolarni, 57 nafari esa viloyatning boshqa tumanlarida yashovchi fuqarolarni tashkil etmoqda. Hurmatli hamyurtlar, albatta, Xo'jaobod tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tgan 5 oy davomida sodir etilgan jinoyatlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar tahlil etilib, o'g'irlik, firibgarlik, voyaga yetmagan va yoshlar o'rtasida, ayollarimiz o'rtasida jinoyat va huquqbuzarlik oldini olishdan samaradorligini oshirish yuzasidan keng jamoatchilik bilan hamkorlikda kompleks chora-tadbirlar ishlab chiqilib, alohida e'tibor fuqarobay, mahallabay, xavfsiz xonadon hamda xavfsiz hovli tamoyillari asosida ish tashkil etilishiga qaratilmoqda. Shu o'rinda barcha hamshaharlarimizni huquqbuzarlik va jinoyatlarga keskin murosasiz bo'lishlarini, doim o'zining mol-mulki, qimmatbaho buyumlari hamda pul mablag'lariga ehtiyot bo'lishlari, sergaklik va ogohlikni qo'ldan boy bermasliklarini, turli xil jinoiy usullarni, firibgarlarni tuzog'iga ilinmasliklarini so'rab qolgan bo'lar edim. E'tiboringiz uchun rahmat.